tajriba quyonchasiman. Men otam ham, onam ham, singlim ham, bolalarim ham, xullas, hammasi tajriba quyonchasi bo'lishgan. Ular hammasi o'lib ketishgan. Meni ham qismatim shu. Biz shu uchun dunyoga kelganmiz. Quyonlar uchun bu sharafli ish. Haya. İşim boshlandi. Juda ham qo'rqinchli. Lekin men shunchaki ishimni qilyapman. Hoy, Ralf. Qayerda bichib yuribdi? Ha, ularmi? Ketimdan yurishibdi va qanaqadir hujjatli film olishdi. Ularni iltimos qil, bizni qutqarishsin. Qutqarishsin, meni olib ketsin. Men sizlarni eshitdim. Okey. Menga qarang. Bu joyni kesib tashlab bo'ladi-ku. Nima demoqchi edim? Sizlarga murojaatim hayvonlarga yoqqa qarasangiz. To'g'ri turib. Ha, uzr. Men to'g'ri turdimmi? Ha, bo'ladi. Xullas, nima demoqchi edim? Sizlarga murojaatim hayvonlarga tajriba qilib ishlab chiqaradigan kosmetika, ko'zlarga suriladigan shampunlar, quyoshga qarshi kremlar, umuman barchasi vannangizda turgan hamma kremlar, kosmetikalar. Sizlar bo'lmaganingizda men ochig'i ishsiz qolgan bo'lardim. Qayerdadir o'rmonda. Oddiy quyondek. Hammasi zo'r. Sizning chiroyingiz uchun hayvonlar ozor chekishi yoki qurbon bo'lishini bilarmidingiz?